Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon стоянка bozoridan оптом narxlar ko'rsatib o'taman. Bu bozor Qo'qon Uchko'prik tumani Boboshbek bozori bo'ladi. Yakshanba, chorshanba kunlar ozonda 3 da ochilib, 9-10 gacha savdo bo'lyapti, do'stlar. Hammasi pachkaga aytib ketaman. 5-10 ming farq qiladi xolos donaga. Endi kesalaring bor donaga. Faqat pachka chiqarib berishadi. Qanchadan endi bularimiz? 45 ming so'mdan shtampillari, donaga 50 ming so'mdan ekan. Faqat donaga telefon qilmanglar, aytib qo'yinglar, xolos, kesalaring bor. Bularimiz qancha? Hammasi 45. Fonni aylantirib 45 ming so'mdan ekan. Размер lar qanaqa? Standart. Standart so'radim 52 gacha. 54dan 58. 48 dan 54 gacha sho'ra ekan. Hammasi 45 ming so'mdan ekan, do'stlar. Nomerlar qo'yib ketaman. Ha, kami 10 ta bo'lsa telefon qilinglar. Donaga kesalaring berishaveradi, do'stlar. 5 ming so'm разница qiladi xolos. Nomer nechi edi? 91lik 156. 156 66 27 22 ekan, do'stlar. Shu nomerga telefon qilsalaring, pachkaga 10 ta bo'lsa chiqarib beriladi. Telegramdan tashlab berishadi. Расцветка larni tanlab bemalol olaverasizlar. Объем ga yana kelishtirib berishadi, do'stlar. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Lakasa kerak bo'lsa, Telegramimizga o'tsalaring, kommentariya joylaganmiz. Lakasa tashlab beraman, bemalol kelib savdo qilaverasizlar.